Xanaga salom muhtaram muxlislar, kanalimizni kuzatib boradigan podpischiklarimiz, obuna bo'lmaganlar obuna bo'lib qo'yinglar kanalimizga. Va bugun mana oddiyroq sharoitda, ya'ni uy sharoitida broiler boqish haqida qiziqarli bir video ko'rib qoldim. Shuni sizlar bilan bo'lishgim keldi, chunki bu foydasi bor video ekan. Bu yerda oddiy uy sharoitida boqishni ko'rsatishdi-da broilerlarni. Ya'ni fermalarda boqishadi u boshqa holat. Bu yerda hozir ko'rsatayotgan boqish nima deydi, yo'nalishi bor ekan, yo'li bor ekan. Bu boshqacha ekan. Bu endi Hindistonda videosi ekan, Hindistonda shu tarzda boqishar ekan. Oddiy uy sharoitida boqish haqidagi broiler cho'jalarni tovuq biznesi bilan kimdir shug'ullanmoqchi bo'lsa, shu tarzda mana boqsa bo'lar ekan. Joylar tayyorlashi tagi apilka, mana bunday joy va iqlim bir xilda deyarli. Bizda ham masalan iqlim xonani isitish imkoniyati bor va yoz kunlarida issiq bo'ladi, o'zlaringiz bilasizlar. Bu O'zbekistonga to'g'ri keladi. Mana bunday arzon idishlarni sotish iloji, sotib olishni iloji bor, bu ham qimmat emas. Joyni mana tagini apilka bilan quritishyapti-da, so'ngra gazeta qo'yib qo'yishyapti boshlang'ich etapiga. Suvlarni quyib mana joyni tayyor qilib qo'yishdi, cho'jalarga borib qo'ydim. Shu holatda tayyor bo'ldi. Endi bu yoqdagi videoni ko'rsangiz, o'zingiz ko'rib bilib olishingiz mumkin. Bu yerda mana tagida yozuvlar chiqyapti, 10 mingta broiler cho'ja deyishyapti. 10 ming dona cho'ja hozir boqishmoqchi ekan bu yerda. Yeah.
ఎక్కడ రావాలి